Mana nima uchun shirin dedim. Biz oshxonaga keldik. Assalomu alaykum. Bizga bugun Mang'it Patir restoranidan tashrif buyurishgan. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Marhamat, so'rashib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Bo'ldimi? Ishlarimizni boshladik, ishlarimizni. Xush kelibsiz, xush kelibsiz. Bilim so'rashmasinlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammaga. Taklif qilganingiz uchun rahmat studiyaga. Rahmat, tashrifingiz uchun rahmat. Bugun bizni aka ismingiz nima? Yarash aka. Menimcha siz bosh chef poversiz, to'g'rimi? Yarash aka, bugun bizni nima taom bilan xursand qilasiz? Jugari kurtik degan 3 barmoq degan ovqat pishiramiz. 3 barmoq? 3 barmoq. 5 barmoq eshitgan ekan, nima uchun 3 barmoq deb nomlanadi? Nima ovqat ekan? Feruz nima ovqat? 3 barmoq. 3 barmoq? Ha, 3 barmoq ekan. Ha, 5 barmoq bor. 3 barmoq o'sha birinchi tanlagan odam ikkita barmog'i bo'lmaganda uni. Shukr aka, aynan shuni so'ramoqchi edim. Ha, ikkita barmog'i bo'lmagan, keyin shu 3ta barmoqda qilgan, shunaqami? 3 barmoqda qilinadi-da bu. Ha, 3ta barmoqda qilgan. 2ta barmoq ishlatmaysizlarmi? Umuman ishlating. Ishlatilmaydi u. Faqat Qarang, 3ta. kuzatamiz. Jugari kurtik deydi, 3 barmoq deydi. Aha. Bunga nimalar qo'shiladi? Mikrofonni yaqinroq gapiring mikrofonga. Mikrofonga sal yaqinroq. Asosan qo'y qovurg'asi bo'ladi. Qo'y Keyin qovurg'asi. piyoz, bulg'or qalampir, Kartoshka, sabzi, pomidor, ko'katlar, bular hammasi ovqatniki, to'g'rimi? Taomimizniki. Yoki bu yerda salat ham bormi? Yo'q, salat yo'q. Ha, salat yo'q ekan, faqat taom ekan. Bu qanchada tayyor bo'ladi? 1 soatda oshib ketadi. Ha, oshishi mumkin 1 soatda. Yo'q, oshmaydi, 1 soatga tayyor bo'ladi. Demak, qiyin ovqat ekan 1 soat. Xamir bo'ladi, uni tayyorlaymiz undan. Bo'ldi. Biz kutib qolamiz aka. Men lekin 3 ta barmoq deganingizga kuzatib turaman. Agar boshqa barmog'ingiz qo'shsangiz, men hali aytaman, qo'shdilar boshqa barmoqlarni. Feruz, sen o'zi o'sha turganda o'sha barmog'iga qarab tur. Bo'ldi, meni vazifam bu. 5ta barmoqni ishlatadilar. Otlarni nega oshpazimiz? Ismingiz nima edi? Yarash. Yarash aka. Yarashib turibsizlar bir-biringizga. Juda chiroyli. Bo'ldi, Yarash aka. kuzatib turaman. Mana shu 3ta barmoq ishlating, boshqa barmoq ishlatmaymiz. Biz operatorlarimiz olib turadi sizni. Men 2ta barmoq ishlatasiz, 5 barmoq bo'lib qoladi u. Ha, bu. Xamirni ko'p, xamirdan qilinadimi? Ha, jo'xori undan. Jo'xori undan. Xamiringiz ko'pmi, kammi? Necha kishilik? 6 kishiga bo'ladi. Ha, 6 kishiga. Aslida yetishmadimi bu kelgani ko'proq olib kelinadi. Bu shuncha qora ko'zda bor. Yo'q, unga sizga Mang'it Patir. Mana shu yarashmayapti sizga. Mang'it Patir deganimiz bor, Fitchi deganlarimiz bor. Bu faqat 6 kishilik taom. Mana boshqa taomlar ham bormi? Ha, Mang'it Nima Patir. taomlar? Oti nima dedingiz? Mang'it Patir degan. Mang'it Patir. restoran taomi. Fitchi degan, ilikli Fitchi, oddiy Fitchi. Fitchi? Ha. Fitchimi? Ha. Fitchi. Inosranlik. Juda hamma chet elcha gaplar bular Yarash aka. Fitchi, oddiy Fitchi degan. O'zingiz qayerlisiz o'zingiz? Amudaryo Mang'itdan. Daryo tug'ilganmisiz? Ha. O'tma yetdimi? Baliqqa o'xshab tursiz o'zi ham. Mang'it tomoni baraka toping. Yoningizda ayol kim u? Bu shogird. Yo, Feruz so'rayotganim yo'q. Shogirdlaring ekan. Ayolingiz bilan? Yo'q. Shogird. Shogird. Ha, hamkasbim. Baraka toping. Xotin biladimi shogird borligini? Ha, biladi. O'tmo'tsam bularga oldingizga Feruz kelib yoqqa. Yashashib tur. Qarab turishni barmoq ishlatalarmi O'sha yo'q? kuzatib turmoqchiman. Boladan nechta? 3ta. Yarash aka 3ta. Yarashmabdi-ku dedingiz 3ta bola. Ko'paytiring. Ha, xo'p. Bugun payshanba.